Kunigacha Farg'ona va Namangan viloyatlarida jurnalistlar uchun press-tur tashkil etildi. Unda respublikamizning turli hududlaridan kelgan 20 ga yaqin jurnalistlar ishlab chiqarish obyektlari bilan yaqindan tanishishdi. Qurilish mahsulotlarini, ya'ni yig'ish ishlab chiqaruvchi tadbirkordan jurnalistlar sohadagi yangi ma'lumotlarni bilib olishdi. Ishlab chiqarish jarayonlariga ham guvoh bo'ldik. Bu yerda xomg'ish tayyorlanadi va bu xomg'ishlar birozgina qurigandan so'ng esa navbatdagi bosqichga o'tadi. Ya'ni maxsus pechlarda pishiriladi. Undan so'ng esa mahsulot tayyor holga keladi. Hozirgi kunda ulgurji iste'molchilarimiz bor. Shularni gazdan foydalanishini bir ozgina qisqartirish ma'nosida ularni bir ko'mirga o'tkazish ishlarini ham jarayonlarni boshlab yuborganmiz. Ularni o'zini roziligi asosida albatta. Albatta bu qaysidir ma'noda ko'mir aytishimiz kerak, kaloriyasi juda ham kuchli, quvvati, issiqlik quvvati. Shuning uchun ham g'ish pishirish jarayonida ayniqsa bu juda ham samarali bir natija berayotganini o'zi tadbirkorlar ham ta'kidlab o'tishdi. Navbatdagi manzil Farg'ona issiqlik elektr markazi. Bu yerda xalqaro investitsiyalar orqali yangi loyiha ish boshlash arafasida. Ayni vaqtda ko'rib turganingizdek, bu yerda qurilish montaj ishlari davom etmoqda. Shu yilning kuz oylarida esa loyihaning bir qismi ishga tushishi rejalashtirilgan. Hozirgi yangi bir loyiha tayyorlanyapti. Bu Marg'ilon shahrini issiqlik energiya bilan ta'minlash maqsadi ko'rilyapti. Hozir mana bu yilga biz o'zimizga reja qilib olganmiz. Keyingi etapda, keyingi yilga bizda shu Marg'ilonni ham shu nima o'zimizni nimamizga olmoqchimiz, issiqlik bilan ta'minlab berishga aholini. Usmonjon Qodirov, Diyorbek Usmonov, Farg'onadan maxsus.